Mana hurmatli do'stlar, bu ishimiz ham tayyor bo'ldi. Buni o'zini suygan joyiga ko'rgazma zaliga olib chiqib qo'ydik. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Sizlarga manzur bo'ladigan umiddamiz. Mana bu haykalimiz ana shu mayda uchlik simdan yasaldi. Yuzlarga ham e'tibor berishlaringiz mumkin. Metall. Hamma yog'i metalldan. Tepada mana qaldirg'ochlar, muhabbat ramzi. Qizni yonida yigit ham borligini tushuntirish uchun sevishganlar obrazini ishladim. Sochlari dengizga taqqoslandi. Kishini sochi dengizlarga, to'lqinlarga taqqoslanadi. Bu yerda hali yaxshi telefonda ko'rinmaydi, baliqlar ham bor sochlarda. Sizlarga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Qolgan ishlarimiz ham bitdi. Keyin mana ishimiz ham shatda.